Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, qadrli obunachilarimiz. Yaratganga ming bor shukrlar aytamizki, yurtimiz tinch, elimiz farovon. Mana shunday tinch farovon erlar, bir-biridan yaxshi kunlar, bir-biridan chiroyli kunlar bizning xalqimizga yarashadi albatta. Azizlar, siz ayni holda Javlonbek Kenjayev kanalining Jannatim onam loyihasini kuzatib bormoqdasiz. Avvalambor sizlarni kirib kelayotgan 2022-yil yangi yil bayramingiz bilan muborak bo'lib aytib qolamiz. 2022-yilda shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib omadga qoqiling. Quvonchga siyonib turib, shodlik so'qmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan yurib, hayot yo'llarida xushnud davom eting. 2022-yilda qadringiz nomdek aziz, qalbingiz qordagi nafis bo'lsin. Yana bir bor kelayotgan yangilingiz muborak bo'lsin. Aziz yurtdoshlar hamda kanalimizning obunachilari, barchangizga yana bir bor kirib kelayotgan 2022-yil muborak bo'lsin degan holda biz bu galgi loyihamiz ham boshladik. Loyihamizning bu galgi mehmoni 88 yoshni qarshilagan Patinisso onamiz bo'ladi. Onajonimizga uzoq umr, baxt, saodat, sihat, salomatlik tilaymiz va barcha yaqinlari, qarindoshlar nomidan chin yurakdan yangi yil ayyomlari muborak bo'lsin deya biz o'z loyihalarimizni, o'z chiqishlarimizni boshladik. Har bir istagimning chorasini topgan menga tosh otgan yo'lni otgan da cheksam Albatta, bizni baxtimizga sog' bo'lsin onalarning barchasi, biz farzandlar ularning yurak barchasi. Mayli aytgan qo'shiqlarimga kerakmas muxlis, mayli g'azal, mayli she'r bo'lmasin, lekin so'raganim yolg'iz Allohdan, nuridan, onajonim kasal bo'lmasin. Qotgandanga suvga shukr qilaman, totmaganim mayli qandu asal bo'lmasin, lekin so'raganim yolg'iz Allohdan. Mehribonim, onajonim kasal bo'lmasin. Onajon, hech qachon kasal bo'lmang. Tanajoningiz sog'-salomat bo'lsin. Baxt o'zi bu nima? Sog'liq bu nima? Ertalab turganingizda, kechqurun yotganingizda hech qayringiz og'ramasa, shuni o'zi sizga katta baxt bo'ladi. Yana bir bor kelayotgan yangi yilingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Ko'p bersin. Rahmat.